Mutlaqo tekinga bepul beramiz, faqat obunachilar uchun. O'zbekiston bo'yicha bo'lmagan yangilik Gujum shinomontajda bo'lyapti. Buncha aktiv bo'lish kerak. Ushbu videomizni максимальный darajada tarqatamiz. Kommentda xohlagancha do'stingizni belgilaymiz. Videomizni hammaga tarqab, like bosib, обязательно Gujum shinomontaj Instagram profilina va bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lish kerak. To'g'rimi? Albatta, og'a. Yaqinlar, sizlar uchun Gujum shinomontajda o'zgacha kosmosda, не только 12 viloyat, yer sharinda bo'lmagan aksiya, tekinga yutuqlar, yaqinlar. Ne uchun desangizlar, sizlarning obunachilarimiz uchun oylikdan oylikka yetirolmayapman, o'zi zo'rg'a yuribman. Bu ballonni ishlatib olsam ekan deb yurgan taksist og'alarimiz uchun ham, shu mashinam bor, toza oldim degan og'alarimiz uchun ham bo'ladi. Ne uchun desa, просто так kanallarimizga подписка bo'lasizlar, kommentariy yozasizlar, shu taksist og'alarimiz ham shu videoni yuborib qo'yaringlar. Bular ham zor o'tib olsa, xudo xohlasa, agar og'a shuni 12 viloyatdan o'tib oladigan bo'lsa, Xo'sh. shu Albatta. Olingan 12 viloyat emas, yer sharinda именно biletini olib, Amerikadan o'tami, Rossiyadan o'tami, uyini olib borib, shonda установка etib, keyin qaytganlarimiz. Gujum Hisob. shinomontajda sizlar kutmagan yangiliklar, sizlar kutmagan xizmatlarimiz bor, yaqinlar. Shunda ikki par balon qo'yildi. Ikki par balon kam, og'a. Xo'sh. Bu yoqda xudo xohlasa eng masla optonlarni deyin, optonini ham ina xudo xohlasa eng zo'ri Propak zavodniki bo'ladi, eng zo'ri. Undan tashqari to'rt tana diskisi baloni bilan yo'q ey. Mashalloh. Ya'ni bu O'zbekistonda Aytgandek, bo'lmagan. O'zbekiston shahrida bo'lmagan yangilik bu. Tekin, бесплатный. Aktiv Просто obunachilar uchun. Albatta, og'a. Endi balonni o'tib ham oladi-ku. Albatta. Olib borib установка etib beramiz. Xo'sh. Замен massasini ham ishlab beramiz agar olib borib Hisob. o'tib olsa. Diskini o'tib olsa boqi to'g'ri aylanib kelamiz, og'a. Borib Hisob, установка diskini hisob. ham qo'yib beramiz. Shunda xohlagan yerdan o'tirib o'tib olaveradi. Xohlagan Aktiv yerda. bo'lsa bo'ldi. Bizlar bilan aktiv videomizni maksimal daraja tarqatsanglar, xudo xohlasa shu narsalar бесплатный qo'yib beraveramiz. Bizim Albatta. shinomontajda hali qulayliklar, yangiliklar juda katta, to'g'rimi? Albatta. Yaqinlar, bu hali birinchisi. Hali sizlar kutgan yangiliklarni o'zgachalari. Ko'rib turganlaringizdek, balon bazamizda, Gujum shinomontajda Espero, Raspero, undan tashqari Zitto, Pitto, Current, Parent, Maxway, Paxwaydan har xil turdagi balonlarimizni to 13 likda eng katta razmerdagi xohlagan turdagi razmerni haydashingiz mumkin Assortiment bo'ladi. juda katta. Avo. Endi uni ham og'a boqing. Masalan, kelib turib, necha so'm olaman ekan, shuni bo'lib beraymi hozir endi nima dedi? Hamma o'zi oylikdan quruq xo'jaligi surib turgan Albatta. vaqtda. Endi sizlar uchun ajoyib yangilik, yaqinlar. Bir pasport evazini xohlasangiz bir tiyin pul bersangiz ham bo'ladi, bermasangiz ham bo'ladi. Ya'ni Sizlar bepulga ajoyib. balon olib ketamiz. Avo, og'a, masalan, просто pasportni beradi, shuni registratsiya qilinadi, bir tiyin pul bermaydi. Mashalloh. Bir tiyin pul bermasdan, og'a. Endi undan tashqarisini ham aytib o'taman. Bu yerda bir pasport evazini xohlasa замен massasi, avtosug'urtasi ham bor, og'a. Mashalloh. Balon ham bor, diskilari, undan tashqari akkumulyator deysizlarmi, kerakli mayda-chuyda aksessuar deysizlarmi, farqi yo'q. Bemalol bir pasport evazini hammasini ko'dirib ketsangiz bo'ladi. Yana ham ajoyib qulayliklar, og'a. Xo'sh, Endi xo'sh. ko'pchilik hozir yana endi issiq chiqdi-ku. Тонировка разрешение ishlatib olsam ekan deb o'ylanib, tushunmay bilmay yurganlar bo'lsa, to'g'ri Gujum shinomontajga kelaverasizlar. Gujum shinomontajga kelsangizlar, chiroyli nomer olib berish xizmatlari, avtosug'urtasi, тонировка разрешения lari, страховка pulini har balasini ishlab beramiz, xudo xohlasa. Mashalloh. Именно bizani kanaldan ko'rib kelgan obunachilarimiz Albatta. uchun, og'a, balon qo'ydirib ketadi-ku. Aling, balon oldi. Muddatli to'lov bo'lsin, boshqasini bo'lsin. Shu yerda развал, балансировка hamma narsasini joyida tekin ishlab beradi, og'a. Mashalloh, bunaqa yangilik hali O'zbekiston bo'yicha bo'lmagan. Qara, Gujum shinomontaj obunachilar uchun bepul berib turgan bo'lsa bo'ladi. Albatta. Aktiv obunachilar like bosadi, komment yozadi, aktiv bo'lsa bo'ldi. Bepul berib turibdi. Undan tashqari, kelsanglar bepul balon qo'yib berib turgan bo'lsa. Avo, bir pasport evazini. Bir tiyin pulsiz, yaqinlar. Mashalloh. Endi sizlar faqat balon chiqarib bo'lasangiz mumkin bo'ladi. Yo'q. Bu yerda Gujum shinomontajda assortimentdan narsamiz juda ham ko'p. Diska desangizlar, mashina чехол imi, undan tashqari mayda-chuyda aksessuarmi, bormi, rulmi, xohlagan turdagi akkumulyator hammasini olish imkoniyatini egasizlar. И sizlardan bir tiyin pul so'ralmaydi. Bemalol shu bir pasport evazini xohlagan xizmatdan foydalansangizlar bo'ladi, yaqinlar. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda har xil aksessuarlar, mashinangizga kerak bo'ladi, aptechkalar bormi, boshqasi bormi, hammasini faqatgina bir dona pasport evazini olib ketib bilasizlar, yaqinlar. Yana manzilimiz ham yo'lni bo'yida, To'rtko'l tumanidan shunday kelaverish, yo'lni bo'yida Gujum shinamontaj shunday o'ng tarafingizda tashlanib turibdi. Beruniy bu yon tarafdan, Nukus tarafdan kelaman desangizlar, chap tarafda ko'zni tashlanib turibdi. F80 trassada yo'lni bo'yida bemalol kelaverasizlar. Aktiv bo'ling, videomizni maksimal darajada tarqating. Xudo xolasa hammaga yetib borsin. Hamma xizmatlar Gujum shinamontajda sizlar uchun, xudo xolasa. Obunachilarimiz o'rtasida To'rtko'l, Ellikqal'a, Beruniy, Xorazm. Ey, yo'q og'a. 12 viloyat. 12 yo'q, u ham O'zbekiston bo'yicha. Не только u. Yer sharini obunachilarimiz uchun вызов. Ine sizlar уже bosib tashlab, bangillatib, kommentni yozib, portlatib, подписка bosib, do'stlarga berib tashlaganlaringiz uchun ine obunachilarimizga вызов. Ko'p turalaringizdagi shu avtosug'urtalarimiz ham, boshqa balon olish xizmatlari, boshqa aksessuarlarimiz ham faqat bir dana pasport evazina og'a, hali hech yerda yo'q. Bir tiyin pul to'lamaydi. O, bunaqa yangilik bo'lgan emas. Yana narsa yerini aytaman, yaqinlar, videoni o'tirib bermanglar. Chunki umringizda ishlatib beradigan birinchi omadingiz shu bo'ladi. Albatta. Nima uchun desangizlar, hozir bizlardan muddatli to'lov olsangizlar ham, masalan, og'a, buni qachon shart to'layman ekan deb qisilqadi-ku. Birinchi oy pul tushmadi yo boshqa bo'lmadi dedi-ku. Yaqinlar, endi uni yechimi ham sizlar uchun osonat Gujum shinamontajimizda. Nima uchun desangizlar, sizlar buni oldingizlar, keyingi oydan to'lov qilasizlar. Bundan tashqari sizlarga penya, jarima, shtraflarsiz bo'ladi. Siz xoh 10 kun o'tiring, 15 kun, bir oy o'tirib bersin, o'lmasa umuman ustuna penya, jarima, shtraf minmaydi. Ustamasi yo'q. Ava. Halol pullar to'lanadi. Albatta og'a. Mashalloh. Shunday. Takliflarimiz shunday bo'ladi og'a. Albatta, bemalol kelaversa, halol narsa Gujum shinamontajda xulosa. Aktiv bo'lamiz, bomba bo'lamiz, videolarimizni maksimal darajada tarqatamiz. Ushbu assortimentlarimizni kelali shu narsalarimizni obunachilarimiz uchun bepul tekinga qo'yib berdik, xudo xohlasa. Buni shartlari oddiygina: like bosamiz, komment yozamiz, videomizni maksimal tarqatamiz. Saka diskisi, zamin maslasi va ikki par Balonlari. baloni hamma mashina tushadi bular. Ha og'a, kim utib olsa, nechik mashina bo'lsa, shu mashinada to'g'ri keladi. Kim qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar. Farqi yo'q og'a. Aytdim-ku, yer sharida bo'lsa bo'ldi, kosmosga chiqib ketmasa bo'ldi og'a. Mashalloh. Demak, aktiv bo'lamiz, maksimal darajada tarqatamiz. Sog' bo'lasizlar.